الحمد لله الحمد لله الحمد لله في رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته الله سبحانه وتعالى حمده حمد وسنا للمزبوس وبيغم صلى الله عليه وسلم جه صلاة درود للمزبوس عزيز الله تعالى شكر شكر لر جيت شكر بنا أولو رمضان عيلر ramazonni shukuhida turibmiz shukuh oylarida kunlarida turibmiz azizlar alloh taolo bu oyimizni o'zi sizu bizga xonadonimizga vatanimizga mahalla shahrimizga allohni o'zini mag'firatini barokatini yig'diraversin bugungi ramazon oylarida sizlar bilan baholu qudrat uchrashish maqsadida qo'ni qo'shnichilik islomda shariatda qo'ni qo'shnichilik odatlari haqida sizlar bilan baholi qudrat amri -um ma'ruf qilishlikka suhbatlashishga harakat qilamiz inshaalloh va sizlarga shariatdan qur'ondan va hadisdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisidan yetkazishlikka harakat qilamiz va bundan keyin o'zimiz ham shu qo'ni qo'shnichilik davomida hayotimizda qo'ni qo'shnilarimiz bilan juda ko'p muloqotda suhbatda bo'lamiz o'shalar bilan xudo xohlasa shu eshitganimizga amal qilsak inshaalloh ollohni sizu bizga bergan mukofotini ajrini ko'ramiz inshaalloh ho'p hadisdan boshlasak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan shunday bir hadis bor azizlar kim ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa qo'shnisiga ke, yaxshilik qilsin deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar darhaqiqat har bir insonda qo'shni bor shunday ekan qo'shnimiz bilan muomalamizni chiroyli qilishimiz kerak ko'chaga chiqqanda qo'shni bilan ko'rganda ko'rishganda avvalambor assalomu alaykum qo'shni yaxshimisiz yaxshi yotib turdingizmi uydagilar yaxshimi deb hol ahvol so'rashligimiz lozim bo'ladi ana undan keyingi hadisda osha roziyallohu anhu roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'radilar ya, ya, ya rasululloh <laughs> men ikkita qo'shnim bor o'sha ikkita qo'shnimni qay biri menga haqliroq o'sha qo'shnimni qaysi birisiga ko'proq yaxshi muomalada bo'lishligim kerak to'g'risida osha roziyallohu anhu so'radilar shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki ey osha qaysi birsining eshigi sani uyingga yaqin bo'lsa o'sha qo'shningga yaxshilik qilgin dedilar ana keyin undan keyingi qo'shniga yaxshilik qilishlik shu tariqa qo'shni bilan muomalani yaxshi qilishlik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizu bizga aytib o'rgatib kelmoqdalar ho'p bu to'g'risida alloh olloh subhanava taoloning qur'oni karimda o'zini oyatlari ham bor bir necha oyatlari nozil bo'lgan bu to'g'risida خب نساء سورة سنة 36 الله تعالى مرحمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله ولا تشرك به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذل القرب واليتام والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنوب والصاحب Bil cembi, la yuhibbu, man kana ya'ni alloh taolo shunday marhamat qilib aytyaptiki ollohga ibodat qiling ollohga shirk keltirmang undan keyin ota onalaringizga yaxshilik qilingiz qarindoshlarga undan keyin yetimlarga miskinlarga yaxshilik qiling deb alloh taolo o'zi aytyapti undan keyin qarindosh qo'shni va qarindosh bo'lmagan qo'shniga ham yaxshilik qiling deb alloh subhanava taolo o'zini oyati karimasida marhamat qilib aytyapti undan keyin qo'l ostingizdagi ishchilarga oila a'zolaringizga yaxshilik qiling deyapti undan keyin musofirlarga yaxshilik qiling deyaptilar undan keyin safarda yurimiz hamrohingizga yaxshilik qiling deb alloh taolo buyuryaptilar albatta olloh kibrli va maqtanchoq kishilarni xush ko'rmas sevmaydi alloh darhaqiqat shuning uchun azizlar oyatdagi qo'ni qo'shni haqida so'raydigan bo'lsak qo'ni qo'shnini musulmoni g'ayridini aytilinmayapti ko'p shaharlarimizda katta katta shaharlarimizda turli xil din vakillari istiqomat qilishadi bizni e, vatanimiz ham o'n oltita diniy konfessiyaga mansub diniy e, faoliyat yuritadilar shunday ekan bu hadis bu oyat aynan o'sha bizni diyorimizdagi e, maskanimizdagi va naga mos tushadi shunday ekan ollohni o'zi aytyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytyapti shunday ekan azizlar qo'shnimiz bilan yaxshi bo'lishligimiz sizu bizdan talab qilinadi u qaysi din vakilidan bo'lishidan qat'iy nazar qo'shnimiz bilan muomalamizni chiroyli xulqimizni ko'rsatib bilishimiz kerak azizlar hop payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim ollohga va oxirat kuniga ishonsa yaxshilikni gapirsin bo'lmasa jim tursin deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'g'risida hadis bor azizlar hop keyingi hadisda qo'shniga aziyat bermaslik ollohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan kishi qo'shnisiga ozor bermasligi aziyat yetkazmasligi zarur xoh tili bilan xoh amali bilan xoh xatti harakati bilan qo'shnisiga aziyat yetkazmasligi kerak ho'p qo'shnisidan ozor az yetib qolsa o'ziga o'sha ozorini mo'min musulmon odam ko'tarishligi zarur kechirimli bo'lishligi darkor bir suhbatda yo gap so'zni ichida sal qattiqroq gapirib qo'ysa o'sha şey gapini e, kechirib qo'shni bilan yaxshi bo'lib qelsa inshaalloh ertasi irt kuni yana ko'rmaganday oldingiday yana umrguzon qilib yurishaveradi inshaalloh ho'p payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam jabroil alayhissalom menga qo'shni haqida shunchalik ko'p vasiyat qildilarki payg'ambarimiz jabroil alayhissalom qo'shnilar haqida shunchalik vasiyat qilganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xavotirga tushib qoldilar ya'ni bu ketishda işte, bu borishda jabroil alayhissalom menga shunday aytyaptilar bu borishda qo'shniga meros qoldirsak kerak degan o'yga borib qoldilar ho'p shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ollohga qasamki mo'min bo'lolmaydi ollohga qasamki mo'min bo'lolmaydi ollohga qasamki mo'min bo'lolmaydi deb uch marotaba ta'kidlab qayta qayta aytadilar qo'shnisiga yomonlik qilgan kishi dedilar kimda kim qo'shnisiga kim yomon muomalada bo'lsa hatti harakatida bo'ladimi so'zida bo'ladimi amalida bo'ladimi yomon muomalada bo'lsa mo'min musulmon bo'laolmas ekan bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni sizu bizlarga aytgan hadislari mana misol bo'la oladiop qo'shni mo'min yoki g'ayridin deb ajratib bo'lmaydi azizlar ana yuqorida ta'kidlab tə o'tganimizdek qanqa qanday qo'shni bo'lishidan qat'iy nazar qo'shnimiz bilan muomalani yaxshi qilsak inshaalloh bu dunyoda va oxiratda allohni rahmatiga va mag'firatiga erishar ekanmiz azizlar ali karramallohu vajho sahobalardan so'rashdi qo'shnilar qayergacha masofasini so'rashdi ali roziyallohu anhudan shunda ali roziyallohu anhu aytdilarki ovozing eshitilib turadigan ovozingiz qayergacha yetsa o'sha o'sha tarafni hammasi sizni qo'shningiz dedilar xoh oldingiz bo'lsin xoh o'ng taraf bo'lsin xoh chap taraf bo'lsin xoh orqa taraf bo'lsin ovozingiz qaysi tarafga qancha masofaga yetib borsa o'sha atrofdagi qo'shnilar hammasi sizni qo'shningiz hisoblanadi dedilar va yana olimlarimiz ulamolarimizdan shunday ta'kidlab aytishyaptiki olimlar aytishadiki qirqta qo'shni ro'paramizdan qirqta o'ng tarafimizdan qirqta chap tarafimizdan va orqadan qirqta atrofidagi qo'shnilar hammasiga hammasi bir jam bo'lib hamma o'shalar alımlar, qo'shni bo'ladi debolimlarimiz ulamolarimiz ta'kidlagan yana olimlarimiz aytishadiki masjidda qaysiki masjidda azon aytilinsa jamoat bo'lib namoz o'qilinsa o'sha şey, jamoatda qatnashgan kishilarni hammasi bir biriga qo'shni bo'ladilar dedilar darhaqiqat azizlar mana mahallamizda shahrimizda masjidlar juda ko'p ollohni buyrug'i kunda besh mahal masjidlarimizda azon aytilyapti iqomat aytilyapti jamoatga chiqilyapti alhamdulillah ana shu jamoatga kim chiqsa o'shalar hammasi bir biri bilan -bir -bir qo'shni hisoblanadi qo'shni deyilsa hech kim ajratilmaydi musol musulmon g'ayri musulmon ya'ni dinsiz g'ayridin inson ho'p do'st dushman muqim musofir yaxshi yomon hammasi nazdida tutilgan hamma bir biriga o'shalar o'sha şey insonlar qo'shni hisoblanadi ho musulmon kishining eng asosiy axloqiy vazifalaridan biri qo'shnisiga ozor bermaslik va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek musulmon tili va qo'li bilan boshqa musulmonlarga ozor bermaydigan kishi mo'min musulmon hisoblanadi shunday ekan oilamizdan keyingi eng yaqin ijtimoiy qatlamni farzandlarimizga ham o'sha qo'shnichilik odoblarini o'rgatib borsak inshaalloh keyingi avlodimiz farzandlarimiz qizlarimiz o'g'illarimiz kelajakdagi qo'ni qo'shnilar bilan muomalasini yaxshi qilsa inshaalloh ertaga hayotda o'zlarini yo'llarini topib ketishadi inshaalloh ho'p qo'shni haqlari to'g'risida so'raganda sahobalar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kasal bo'lsa borib ko'rgin dedilar qo'shni kasal bo'lsa bizni vazifamiz qo'shnimizni holidan xabar olishligimiz agar qo'shnimiz vafot vafot etsa uni janozasida qatnashligimiz agar qo'shnimiz qarz so'rab chiqsa qo'shni qarz berib turing deb qarz so'rab chiqsa yoki bo'lmasa xo'jalikda oilada ishlatiladigan u bu narsaga muhtoj bo'lib qolsa o'sha narsalarni so'rab chiqqan narsasini uyda bo'lsa berib turishlik vaqtincha foydalanishga ana shu berib turishlik ham bizni dinimizda musulmonchilikda odoblarda qo'shnichilik odoblarini biriga kirar ekan keyin qo'shnimiz qiyin ahvolda qolib qolsa qiyin ahvolda qolsa qo'shnimizni o'sha qiyinchiligini mashaqqatini ko'tarib yuborishlimiz va yordam berishligimiz lozim bo'ladi bu bizni dinimizni shariatimizni ko'rsatmalariga muvofiq ish tutgan bo'lamiz inshaalloh ho'p qo'shnimizni boshiga bir musibat tushsa tasalli berishligimiz yonida turishligimiz bardam bo'ling qo'shni inshaalloh oxiri obod bo'lar xayrli bo'lar deb tasalli berib turishligimiz va qo'shnimizni uyda bir to'y bo'lsa o'sha xursandchilik bo'lsa o'sha xursandchiligida ham yonida turib kamarbasta bo'lib xursandchiligiga sherik bo'lishligi ham bizni qo'shnichilik vazifalarimizga kirar ekan azizlar agar qo'shnimiz uyni ko'tarib qo'ygan bo'lsa bizga navbat kelsa endi uy ko'tarishlik o'sha qo'shnimizni uyidan uyimizni baland qilib ko'tarib qo'ymasligimiz kerak agar biz qo'shnimizni uyidan baland qilib ko'tarib qo'ysak qo'shnimizga ozor yetkazgan bo'lamiz uni qalbiga ozar yetkazgan bo'lamiz agar ko'tarmoqchi bo'lsak qo'shnimizdan ruxsatni so'rab keyin ko'tarishimiz kerak bo'lmasa qo'shnimiz bilan teng barobar uyni imoratni ko'tarishligimiz sizu bizga lozim bo'lar ekan azizlar keyin uyimizda bir tansiq taom pishsa shirinliklar pishsa o'sha tansiq taomdan bir piyola bir kosa chiqarib qo'shnimizga berishligimiz lozim bo'ladi negaki o'sha tansiq taomni hidi qo'shnimizga o'tishligi mumkin o'sha qo'shnimiz o'shani bizni uyimizdagi pishayotgan tansiq taomni hidlab ozor qalbiga ozor yetishligi mumkin shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan hadis bor ali roziyallohu anhu aytganlar agar sho'rva pishirsang ham suvni ko'proq solgin qo'shningga ham ulashasan degan ana shu hadisga muvofiq uyimizda bir tansiq taom pishsa qo'shniga ham ilinsak inshaalloh allohni rahmatiga mag'firatiga erishgan bo'lamiz xullas qo'shniga moddiy yoki ma'naviy aziyat aziyat berish mumkin emas bizni dinimizda moddiy aziyat uyiga bog'iga mol mulkiga aziyat bermasligimiz agar qo'shnimiz uyoq bu yoqqa ketadigan bo'lsa safarga ketadigan bo'lsa qo'shni sizga aytib tur aytib qo'ysa qo'shni man safarga ketyapman shu uyimga qarab tursangiz deb topshirib ketsa ana shu qo'shnimiz qaytib kelgunicha uyni atrofini xabardor bo'lib turishligimiz siz biz uchun qo'shnichilik hmm, vazifalari zimmamizga yuklanar ekan azizlar qo'shnimizni boshqa kishilar bilan gaplashayotganda qo'shningiz unaqa sizni sizni qo'shningiz bunaqa deb qo'shningizni g'iybat qilayotgan bo'lsa qo'shningizni gap so'z qilayotgan bo'lsa o'sha yerda qo'shningizni siz himoya qilishingiz kerak yo'q unaqa emas sizlar noto'g'ri noto'g'ri gapiryapsizlar sizlar bilasizlarmi man mə? bilamanmi sizlar qo'shnimisizlar men qo'shnimanmi deb qo'shnini yonini olishligimiz bizni sizu bizni yana bir vazifalarimizdan biri hisoblanadi azizlar shunday ekan biz qo'shnimiz bilan bordi keldini qo'shnimizni obro'sini sha'nini himoya qilsak inshaalloh yana allohni rahmat mag'firatiga erishgan bo'lamiz azizlar hop bu illatlar islom diniga ham o'zbekchilik o'zbegona ham to'g'ri kelmaydi g'iybat qilishlik bizni dinimizda ham yo'q dinimiz buni qoralaydi va o'zimizni o'zbekchiligimizga o'zbekona mahalla mahallako'yda qo'shnimizni yomonlatib qo'yishligimiz qo'shnimizni obro'sini to'kib qo'yishligimiz bizni shariatimizda dinimizda va bizni mahallamizni bizni diyorimizni obro'sini sha'nini to'g'ri kelmaydigan vazifalardan biri azizlar op qo'shniga buncha ko'p yaxshilik qilishning nima keragi bor degan noo'rin savol hayoldan o'tishi mumkin yaxshi qo'shni bo'lishning hikmati katta qilgan yaxshiliklarimiz sababi qo'shnilar og'irimizga yaraydi bizni boshimizga bir tashvish tushib qolsa azizlar birinchi galda o'sha qo'shnimiz yugurib chiqadi nima bo'ldi tinchlikmi nima yangilik nima xursandchilik o'zimizni aka ukalarimiz opa opa ukalarimizdan ko'ra o'sha qo'shnilar tezroq yugurib chiqar ekan xoh boshimizga bir tashvish tushsin xoh boshimizda bir xursandchilik bo'lsin birinchi qo'shnimiz bilan baham ko'rar azizlar shuning uchun ko'proq qo'shniga yaxshi yakşı qilishlik yaxshilik qilishlik ollohdan buyurilyapti va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sizu bizga azizlar yaxshi qo'shnichilik ijtimoiy huzur halovat va adolat qaror topishi hamda osoyishta hayot uchun eng muhim omillardan sanaladi azizlar darhaqiqat mana yurtboshimiz ham davlat miqyosida turkmaniston qozog'iston qirg'iziston tojikiston afg'onistondagi atrofdagi qo'shnilar bilan prezidentimizni o'zlari ham muomalani bordi keldini yaxshi qilyaptilar bu ham shu oyatga muvofiq qur'onga muvofiq hadisga muvofiq yurt boshimiz ham shu ishni işte olib boryaptilar inshaalloh biz ham prezidentimizga hamokang holda biz ham o'zimizni qo'shnimiz bilan muomalamizni yaxshi qilsak mahallamiz obod bo'ladi yurtimiz obod bo'ladi inshaalloh bizni mahallamizdan bizni yurtimizdan hech qanday yomon illatlar yomon gapsizlar tarqalmaydi azizlar agar xulqimizni muomalamizni shirin qilsak yaxshi qilsak albatta bu yurt obod bo'ladi yuksaladi mana eshityapmiz qo'shni viloyatlardagi bo'layotgan ofatlarni ana shu ofatlarda ham prezidentimiz o'zlari boshlarida tepalarida turib qo'shnichilik hamjihatda birgalikda jipslashgan holda o'sha bizni hamshaharimiz birodarimiz bo'lgandan keyin biz ham prezidentimizga o'sha viloyatdosh o'lkadagi birodarlarimizga qo'shnilarimizga biz ham qo'limizdan kelguncha yordam bersak inshaalloh ollohni rahmat mag'firatini bu oyda ulug' oyda erishamiz azizlar inshaalloh bu kunlar o'tadi ketadi inshaalloh ho'p shunday ekan azizlar qo'limizdan kelgunicha o'sha şey, boshlariga musibat tushgan qo'shnilarimizga yordam bersak inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan yana bir hadis bor insonni bir a'zosi og'risa dedilar bir a'zosi og'risa bir tanasi bir a'zosi e, kasallansa o'sha insonni vujudi hamma joyi kasallanar ekan shunday ekan azizlar biz mana bu e, qo'shni viloyatda bo'layotgan hodisalarni eshitib turibmiz o'sha ularni qo'shnilarni boshiga tushgan musibatni biz ham his qilgan holda qo'limizdan kelgan moddiy va ma'naviy yordamni ko'makni bersak inshaalloh yaxshi bo'lardi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh